Demek oksidlerde kimyo kosalar reaksiyonu dediğin böyle. Şimdi oksidler kimyo kosalar dediğin, oksidlerin kendi reaksiyonu bir adı dediğin. Kendi reaksiyonu kırışadı oksidler. Böyle siz ötken dersen oksidler kategorilerde bölüm gider. Tarkibi kosası böylece. Asofli oksidler, kizlaterli oksidler, amfoter oksidler. Ve bu üçerlerse tuz azıqladığın oksidler kırıp giderdi. Peroksidlerden hem tuz azıqladı değişmek ki. Ve indiferent oksidler. Şimdi kimyo kosalar hakkında kap gidiyken de. Masalan, kimyadan bilasiz o'tgan darsda aytdik ki, kimyoda barcha asos xossasidagi moddalar barcha kislota xossasidagi moddalar bilan reaksiya kirishadi. Barcha asos xossasidagi moddalarga nima kiradi? Asosli oksidlar, asoslar. Barcha kislotali asos xossasiga metallarni ham aytsa bo'ladi. Metallar o'zida suv bilan ta'sirdan asosga aylanadi, masalan. Suv bilan reaksiya kirishadigan tabiatga ega bo'lsa, xullas, asoslik xossaga metall oksidlari, asosli oksidlar asoslarning o'zi metallar ham mos keladi. Kislotali xossani kislotalarning o'zi saqlaydi, kislotali oksidlar saqlaydi va metall masslar mos keladi deyish mumkin. Chunki metall masslar kislota xossasiga mos keladi, metallar asos xossasiga mos keladi. Shuning uchun metall va metall mass ximiyada zo'r reaksiya kirishadi. Ikkita metall umuman reaksiya kirishmaydi ximiyada. Faqat qotishmalar tarkibida ma'lum bir nisbatda uchrashi mumkin, bu reaksiya hisoblanmaydi. Va ikkita metall mass reaksiya kirishi mumkin. Lekin ximiyada bir narsa esdan chiqmasin. Metal bilan metalmas reaksiyaga zo'r kirishadi. Chunki biri elektron beruvchi qaytaruvchi, metalmas oksidlovchi bo'ladi. İki metal ta'sirlashmaydi. İki metalmas ta'sirlashishi mumkin. Bunda biri metallik xususiyatni bajaradi. Masalan, vodorod bilan, misol uchun, kislorod bir-biri bilan ta'sirlashib suvga aylanishi mumkin. İkkita metalmas ta'sirlashib turadi. Elektromagnitligi nisbatan pastroq metal rolini bajaradi qaytaruvchi. Elektrofilik baland metal mass rolini bajaradi, qaysi sodir bo'ladi. Endi hozirgi holatda oksidlarning kimyo xossalarini kategoriyalarini yaxshilab kategoriyalarini bilish kerak va reaksiyani shunga qarab yozib berish kerak. Masalan, asosli oksidlar suv bilan tegishli asosga aylanib ketadi. Mana bitta kimyo xossa o'tgan darsdan bilamiz. Kislotali oksidlar suv bilan tegishli kislotasiga aylanib ketadi. Va asosli oksidlar o'zida asos xossasini saqlagan uchun kislota bilan ta'sirlashib tuzga aylanadi. Kislotali oksidlar asos bilan ta'sirlashib tuzga aylanadi. Va asosli oksidlar bilan kislotali oksid bir-biri bilan ta'sirlashadi ham. Tuzga aylanadi. Amfoter oksidlar asos qo'ysangiz ham, kislota qo'ysangiz ham tuzga aylanib qoladi. Indiferent oksidlar faqat kislorodda yonishi mumkin, ayrim kimyolarda. Ana shunday ekan, nomer bilan har birta kategoriyaga ikkita uchtadan reaksiya yozib ketaveramiz. Birinchisi deylik, oksidlar kimyo xossasi. Asosli oksidlar so'z bilan yozing, asosli oksidlar suv bilan ta'sirlashib tegishli asosga aylanadi deysiz. Va mana shu kategoriyaga mos keluvchi bir nechta reaksiyalarni o'z beramizlar. Natriy oksidi suv bilan natriy OHga tegishli asosiga aylanadi. Kalsiy oksidi suv bilan kalsiy gidroksidiga aylanadi. Bariy oksidi suv bilan bariy gidroksidiga o'tib ketadi. Va barcha metal oksidlari, misol uchun, suv bilan asosga aylanadi deb o'ylamanglar. Amfoter oksidlar suv bilan reaksiyaga kirishmaydi ham, suv bilan ta'sirlashmaydi ham. Faqat asosli oksidlar suv bilan tegishli asosga aylanadi. Masalan, siz rux oksidiga suv qo'shib rux gidroksid chiqarib qo'ymang yana. Bu nazariy jihatdan xayolan o'ylasangiz bo'lish mumkin, tenglashadi reaksiya, lekin bu tabiatiga mos kelmaydi va olimlar ham yozgan kitoblarida mana shu xususiyatlarini tekshirib, reaksiyalarni qo'yib, qaysi reaksiyalar kirishar ekan, kirishmas ekan ko'rsatkichlarini tekshirgandan keyin adabiyotlarga yozib qoldirishadi. Bu nazariy bilim hisoblanadi. Nazariy bilimlar amaliy bilimlar asosida kelib chiqadi. Biroq bir narsani nazariy aytib qo'yib keyin tekshirilmaydi. Tekshirilib, keyin kitoblarda yoziladi. Agar modda tabiatida bo'lmasa, ikkinchi bir modda bilan reaksiya kirishadigan. Lekin uni nazariy yozib kelganlar bo'lsa ham, buni boradi bo'lmaydi. Shularni. Masalan, galogenlar kislorod bilan bevosita ta'sirlashmaydi. Masalan, xlorga kislorod qo'shib, nazariy jihatdan xlorga o'xshab qo'yish mumkin, lekin bu reaksiya amalda bo'lmaydi. Galogenlar kislorod bilan bevosita ta'sirlashmaydi va aytishimizdagi galogenlarning oksidlari bor-ku, u qanday olinadi? U boshqa yo'llar bilan olinadi, bilvosita yo'llar bilan olinadi. Rux gidroksidi ham bor, u rux oksidiga suv qo'shib olinmaydi. Demak, birinchi usul suv bilan reaksiya kirishadigan metal oksidlar bilan
suvning ta'siridan asoslar olinadi va bu oksidni kimyo xossasi bo'ladi. Ikkinchi kimyo xossasi asosli oksidlar suv bilan ta'sirlashib asosga aylandi. Kislotali oksidlar suv bilan ta'sirlashib tegishli kislotaga aylanadi. Masalan, SO2 sulfit kislotasiga, SO3 sulfat kislotasiga va o'rinda mana bu reaksiyalarni ham yozib ketay, mana gipoxlorit, angidrit gipoxlorit kislotasiga. Xlorid angidrit. Xlorid kislotasiga. Xlorat angidrit. Xlorat kislotasiga. Perxlorat angidrit. Perxlorat kislotasiga aylanib ketiladi. Va bu yerda valentlikda o'zgarish bo'lmaydi. Xlor 2 oda xlor 1 valentlik va H+ oda ham xlor 1 valentlik. Va markazda turgan element valentligi qanday topiladi desa, mana yo'lni aytamasiz mana. Mana misol uchun siz hozir H+ oda xlorning valentligini bilmayapsiz. Topishning yo'li bor. Agar uch elementdan hozir bo'lgan birikma bo'lsa, markazdagi elementning valentligi noma'lum bo'lsa, ikki chetidagisi ma'lum bo'lsa, u holda valentligini qo'yasiz. Mana kislorod ustiga o'zgarmasi 2 bo'lguncha 2ni qo'ydim, vodorod ustiga 1 qo'ydim. Kattasidan kichigiga ayirasiz. Qolgan son o'rtadagisi valentligi bo'ladi. 2 dan 1 kelsa 1. Endi mana bu variantni mana bunda qo'llab ko'ramiz. Mana shu H+O2 xlorid kislotasida T bilan tugaydi oxiri. Xlorning valentligini so'rayotgan bo'lsa, buni qilasiz mana. Kislorod ustiga 2ni qo'yasiz, valentlik bilasiz, Rim raqamlarida qo'yiladi. Vodorod ustiga 1 qo'yasiz. Agar indeks bo'lsa, indeks valentligi ko'paytiriladi. 2 kali 2 nechi bo'ladi? 4. 4 dan 1 ketsa 3. Demak, mana bu joyda xlor 3 valentlik. O'quvchi qiymani endi boshlaganda o'qituvchilar reaksiyani yozib olib ketaversa, agar hayron qoladi bu. Qayerdan bilinyapti bu? O'quvchi savol tug'iladi. Biz qayerdan bilsak bo'ladi buni? Reaksiyalarni faqat yodlab qolish kerak quruq yoki biror-bir mexanizmi bormi? Mexanizmi bor bunda. Mana xlor nechi valentli bu? 1 valentlimi? Uni 1 valentli kislotasi. Kislorod kislotasi. Mana bunda xlor 3 oksidda xlor 3 valentli. Va uning 3 valentli kislotasi. Bu yerda valentlik o'zgarishi bo'lmaydi. Mana shu mexanizm asosida deylik reaksiyalarni, ximiyani o'sha bir mexanizmini tushunib olsangiz agar, reaksiyalarni yozib ketaverasiz. Ximiyada reaksiyalar, mana darsliklarimizda minnezod reaksiyalar topish mumkin. Mingta reaksiyani ham, mumkindan ham ko'p reaksiyalarni ham miyada quruq yodlab sig'dirish qiyin narsa, esidan chiqib qoladi. Mexanizmni o'rgansangiz agar, vaziyatdan chiqib ketish mumkin har doim. Xlor 2O, gipoxlorit angidrit. Gipoxlorit kislotasida xlorit angidridi xloritiga, xlorati xlorat kislotasiga, perxlorat angidridi. Va mana bu reaksiyalarni brom 2O ham, yod 2O ham, yod 2O ham, xlor o'rniga brom yodlarni qo'ysangiz ham, mana bu yerda xlor o'rniga brom yodli kislotalari, tegishli kislotalari chiqib kelaveradi. Mana bu ikkinchi usulga reaksiyalar sal ko'payib ketdi sababi xlor oksidlarining suv bilan reaksiyasini yozgan. Endi uchinchi usul nima bo'ladi? Demak, asosli oksidlar suv bilan asosga aylanadi, kislotali oksidlar suv bilan tegishli kislotasiga aylanib ketadi va amfoter oksidlar asos bilan kislota bilan ta'sirlanadi. Masalan, o'tgan safar rux oksidini yozgandik, keling bu safar alyuminiy oksidi bilan reaksiya yozaylik. Masalan, alyuminiy oksidiga asos qo'ysangiz ham, kislota qo'ysangiz ham reaksiya boradi. Chunki amfoter. Amfoter moddaning amfoterligini isbotlash kerak bo'lsa, bitta asos bitta kislota bilan reaksiyani yozib tenglashtirib bersangiz va bu amaliyotda boradigan bo'lsa, bu isbotlash bo'ladi. Mana bu reaksiyada natriy alyuminiy O2. Natriy metaluminat. Demak, alyuminiy 2 ta bo'lgani uchun buni oldiga 2 ni qo'yaman. Mana bu 2 ta bilan alyuminiy teng bo'ldi, natriy 2 ta bo'lib ketdi, oldiga 2 qo'yaman. 2 ta natriy, 2 ta alyuminiy, keyin O2 bo'lsa 1 mol, 2 ta 4 ta bo'ladi. Bu yerda 3 ta O bor, 2 ta O bor, 5 ta O bor. Bittasi demak 2 ta vodorod, 1 ta O suv bo'lib chiqadi. Natriy metaluminat tuzi. Va mana bu reaksiyada ion almashish mexanizmi buning kationi buning anioni bilan birlashadi. Ximiyodagi juda ko'p reaksiyalar o'rtoqlar ion almashish mexanizmida kechadi. Mana bu molekulaning kationi, bu molekulaning anioni bilan. Kation usti musbat zaryadlangan, plus zaryadlangan ion. Anion usti manfiy zaryadlangan ion hisoblanadi. Buning kationi buni anion bilan birlashadi. Alyuminiy va sulfat ionlari birlashganda alyuminiy sulfat tuzi paydo bo'ladi. Alyuminiy bu yerda 3 valentli sulfat kislotasidan qoldig'i 2 ta H+ga 2 valentli, 2 bunga tushadi. 3 esa kislota qoldig'iga tushadi. Qavsga olinadi. Plus endi mana bundan H+ va mana bundagi O2-lar H va O birlashganda bilasiz H2O hosil bo'ladi va juda ko'p reaksiya mana shu mexanizmga o'tib ketadi.
Şimdi reaksiyonu tenginleştiririz gerek. Alüminyum çap kolumuz 2 de, bunun kolumuz 2 de. SO4 ne işte? SO4 kolunda 3 marta var. Ekim vücudu 1 marta var. Oldu gel, 3 koyalım. Bana bu 3 SO4'un 3 takıldı. Bu tamamen tenginleştirdi. Şimdi vadarot 3 kere 2 olsa böldü. Bunun olsa başlamış için oldu gel, 3 koyalım ben. Vadarot 6'da 2 soru 3'te böldü. Bana bir yıldayım 3'te 2 soru oldu ben. Demek bu kimi yok olsaydı ne oldu? Amfotil oksitlerinin asos oksit olan tasarı. Dip, ondan şimdi mümkün. Hayır, orada açtık ki asosli xossaga kislota xossa teskari bo'lgani uchun asosli oksidlarning o'zi 4-chi kimyo xossada kislotali oksidlar bilan ta'sirlashadi. Masalan, siz asosli oksid natriy oksidiga sulfat angidrid ta'sir etsangiz, reaksiyadan natriy sulfat olishga erishasiz. Agar bu kalsiy oksid bo'ladigan bo'lsa, karbonat angidrid qo'ysangiz, bu kalsiy karbonat bo'ladi va bu reaksiya biraz test kalsın gibi olalım çünkü oksitlerin oluşuyla bana ahir doğuşa parçalarım ben. Oksitler oluşuyla erişken edik. Hani şimdi kena kayısı dedik. Bana bari oksidige azot 5 oksidi tasar ettirdiğim bölse. Bari nitrat çıkardı çünkü azot 5 oksidini nitrat aymidirik var. Şu tuz kollarını fayda okuyordu. Bari nitrat reksiyonu teyileşmek istedik. Etibor beradigan bo'lsak, azot 2da, 2da kislorod 6 degan, 6da. Reaksiya o'z teng. Demak, asosli oksid plus kislotali oksid barobar tuz. Nitrat xossa paydo bo'ladi. Va asosli oksidlar kislotani o'zi bilan ta'sirlashadi. Bu asosli oksid kislotali oksid bilan ta'sir edi. Kislotani o'zi bilan ham ta'sirlashadi. 5-chi kimyo xossa deyish mumkin. Masalan, siz natriy oksidiga keling xlor kislota qo'shing. Reaksiyadan yukarıda aytgan mexanizm natriy xlorni oladi. Buni kationi anionini H va O birlashganda deylik H2O. Tenglash maqsadida natriy 2 bo'lgani uchun chap qo'limizda o'ng qo'liga 2 qo'ydik. Natriy tenglandi, xlor 2 bo'lib qoldi. Bu 2dan keyin mana bu 2 qamiz 2 ta H2O bir mol suv chiqadi. Yoki kalsiy oksidiga keling mana sulfat kislota qo'shsak. Kalsiy bor sulfatni oladi. Kalsiy SO4 2 ta H2O 1 ta suv. Demak, asosli oksid kislota bilan ta'sir etadi. Endi kislotali oksidning asos bilan ta'siri. Va ayrim kislotali oksidlarning asos bilan ta'siri moddalarning mol nisbatiga qarab qoladi. Nima chiqishi? Masalan, mana bu sulfat angidrid bilan natriy oksidi aytsak, 1:1 mol nisbatda ketsa, nordon tuz chiqadi. Qara, tuzlar mavzusida ko'ramiz, nordon tuz nimaligini. Natriy gidrosulfat. Agar 1 moliga 2 mol to'g'ri kelsa, birdaniga o'rta tuzga aylanib ketishi mumkin. Natriy sulfat va suv olish kerakda. Demak, bu kislotalarning oksidlarning kimyo xossalari edi. Mana shu asosan 6 usul buni kimyo xossasini yaxshi tushuntirib beradi va yana bir boshdan tahlil qilamiz. Asosli oksidlar suv bilan tegishli asosga aylanadi. Bu asosli oksidning kimyo xossasi. Kislotali oksidlar suv bilan tegishli kislotasiga aylanadi. Valentligi o'zgarmagan. Markaziy atomi bo'lgan kislotasiga aylanib ketadi. Amfotil oksidlar asosan kislota bilan ham tuzga aylanib ketadi. Bu amfotil oksidlarning kimyo xossasi. Asosli oksidlar kislotali oksidlar bilan ta'sirlashadi. Bevosita bilan. Birinchi kategoriya, ikkinchi kategoriya bilan ta'sirlashadi. Asosli oksidlarning o'zi kislotani o'zi bilan, kislotali oksidlar asosini o'zi bilan ta'sirlashadi. Bu ham masalan tuzga olib keladi. Keling yana 7-chi kimyo xossa qilib ayrim deylik indiferent oksidlardan zo'rchun azotni 2 oksidi kislorodda yonganda ma'lum bir sharoitlarda azotni 4 oksidiga yoki indiferent oksidlardan yana bir isi gazi kislorod ishtirokida yana yonishda davom etadi karbonat angidridga o'tib ketadi. Endi oksidlarning ekvivalentini topish bo'yicha ham gaplashsak shu bilan oksidlar mavzusi tugaydi. Oksidlarning ekvivalenti quyidagicha topiladi. Ekvivalent oksid barobar MR oksid taqsim indeks ko'paytirilgan valentlik. Endi mana shu matematik formulaga qaramasdan qoida aytaman. Oksidlarning ekvivalent massasi oksidning molar massasini oksid ta'sir qiluvchi element valentligi va indeksi ko'paytmasiga bo'lib to'pladi. Misol tariqasida suv oksid hisoblanadi, uning deylik ekvivalentini topish kerak.
Bunun için suyun MR'ı hesaplanadı, yani moleküler massası. 1 mol vodorod 2 gram. 1 mol kislorod 16 gram var. Bu neçe bo'ladi? 18 gram taksim mol. Moleküler massasini birlik. Ve 18 gram taksim mol bo'linadi. Oksid hosil qiluvchi element degan bitta narsani aytdim. Kislorod emas, kislorod yonidagi element. Kislorod yonidagi element vodorod. Uni valentligi nechchi? 1. Bu valentlikni o'quvchi har qanday murojaatda valentlikni juda yaxshi bilish kerak. Valentligi 1. Xo'p, indeksda necha bor? 2. Demak, 18 ni 2 kere 1 ga bo'lish kerak. Nima bo'ladi? 9 gram ekvivalent bo'ladi. Suvniki doimiy 9 gram. Masalan, nomasi har xil oksid hosil qiladigan elementlar, masalan, temir 2 oksidini valentligini, ekvivalentligini topish kerak bo'lsa, uning MR 56 gramni 56 gram taksim olinib, oksid hosil qiluvchi element, uning valentligi hozir 2. Indeks ishlarsa yo'q, ishlarsa masalan 1 deysiz. Chunki bir raqam yozilmaydi indeks sifatida. Va 56 taksim 2 nima bo'ladi? 28 gram ekvivalent bo'ladi. Agar ekvivalent temir 3 oksid so'ralsa-chi? Bu holda temir 3 oksidining MR 56 ga 2 112 112 48 160 bo'ladi. 160 gram taksim mol bo'linadi oksid hosil qiluvchi element temir, uning valentligi ko'rib turibsiz 3, indeks 2 turibdi. Demak 160 taksim 2 3, ya'ni 160 taksim 6 degani 160 taksim 6 bu 80 taksim 3 degani. 83 ga bo'lsangiz 26 ga 6 bo'ladi, menimcha 25 ga 70 ham. 26 davrida 6. 26 uchun 67 gram ekvivalent deyish mumkin. Demak, valentligi o'zgaruvchan elementlarning ekvivalenti ham o'zgaruvchan bo'ladi. Masalan, sizga aytsam-ki, ekvivalent massasi 28 gram bo'lgan temir oksidini toping desa, bu 2 oksid bo'ladi va mana bu qiymatga teng bo'lgan oksidi bu temir 3 oksidi bo'ladi. Keling, metal mass oksidlaridan yana birini suvni topib berdik. Metal mass oksidlarida endi karbonatni topaylik. Karbonatda MR bilasiz 44 gram taksim mol. Oksid hosil qiluvchi element uglerod, uning valentligi 4, indeks hech narsa yo'q, demak 1. 44 taksim 4 bu 11 gram ekvivalent bo'ladi. Demak, juda ham oson. Oddiy yo'li nima? Qoidasini yoddasam juda oson. Mana shu matematika o'zi gapirib turibdiki, oksidning ekvivalent topmoqchimisan deyapti. Oksidning MR'ini, molekulyar massasini, molekulyar massasini bo'lasan oksid hosil qiluvchi elementning indeksi I boshqa harf olingan va valentligi V. Bu yerda hajm deb bo'lmaydi. Gazlarda U V hajmi bo'ladi, masalan, reaksiya tezligida bu tezlikni ifodalaydi. Endi oksid ekvivalent mavzuda demak bu valentlik hisoblanadi. Turib o'z bo'ladi.